Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Jahonda bo'lmasa muallim agar, hayot ham bo'lmasdi go'zal bu qadar. Ustoz, muallim, mudarris, murabbiy. Bu so'zlar naqadar purma'no va sermazmundir. Ustoz ziyorati esa eng sharafli amallardandir. Yurtimizdagi ulamolarimizni har qancha ehtirom etsak, e'zoz etsak shuncha oz. 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni munosabati bilan Toshkent shahar bosh imom xatibi Abduqahhor domla Yunusov boshchiliklarida shahrimizdagi barcha ulug' ulamolarimiz turli sohalarda o'zini muallimdek sharafli kasbga baxshida etgan ustozlarimiz ziyorat qilinmoqdalar. Eng muhim jihati shuki, mazkur ustozlarimizga Toshkent shahar bosh imom xatibining nomlaridan turli xil sovg'a salomlar va tashakkurnomalar taqdim etilmoqda. Keling jarayonlarni birgalikda kuzatib boramiz. Bayram kunlari kelib yo'qlab turasizlar. Voy, necha yil, necha zamondan beri o'qitib qo'ygan ekanman bu bolani. Shu meni esdan chiqarmay har doim yo'qlaylar. Bu endi shahar imomi bo'lgandan keyingi gap emas. Bu undan oldin ham maktablarda topib olardilar. Qayerda bo'lsam, saylovlarda qatnashgan vaqtimda o'lmasib ham kelib qoldi deb uylari yaqin edi, chiqardilar. Keyin sanatoriylarga borganlar, yotgan vaqtimda ketidan sinfdoshlari borishgan. Shunaqa qilib doim yo'qlab yuradilar. Men rozi edim, kelmasangiz ham rozi edim. Yuksak mukofot bilan mukofotladi prezidentimiz. O'shanda joy xursand bo'lib ketdim, shunaqa xursand bo'lib ketdim o'shanda. Hamisha Allohim o'zi panohida asrasin. Martabalaringiz bundan ham baland bo'lsin. Ustoz, baxtimizga sog' salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat. Biz sizni yaxshi ko'ramiz. Hurmatli prezidentimizni ko'plab sohalarga qaratayotgan e'tiborlari, xosatan diniy ma'rifiy sohadagi xizmatchilarni yuksak darajada mana shunday mukofotlashlari, ularning ichida kaminani ham borligida biz ko'pni qatori sizni mehnatlaringiz bor deb e'tirof etamiz. Albatta bir insonni dunyoga kelishiga ota-onasi sababchi bo'lsa, hayotda o'z o'rnini topish uchun ustozlarning xizmati katta. Shayximiz muftiy hazratlari ham kuzatar ekanlar. Avvalgi yillar kelganimizni juda chiroyli ish qilibsiz. Meni ham salomimni aytib qo'yinglar, muftiy hazratni ham salomlarini qabul qilasiz. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Alloh rozi bo'lsin. Umringiz bo'lsin ustoz. Abduqahhor to'g'risida gapiradigan bo'lsam, Abduqahhor o'sha sinfda o'sha yaxshi o'quvchilar 5-6 ta bo'lsa ham bor edi deganimni safiga kiradi. O'shanaqa bolalardan edi. Darslarda tez ilg'ab olardi fikrlarimni. Keyin darslarda faol edi. Faol o'zini fikrlarini qo'shib gapirardi. Bir kun sanatoriyda yotsam, Abduqahhor o'zi kirib keldi. Va qayerdan bilding bu yerda yotganimni? Hech kimga aytmadim, lekin yotganimni dedim. Mahkama orqali topib keldim sizni dedi-da. Keyin xullas chiqib bilan ancha suhbatlashib o'tirganmiz. O'sha paytda ham bir nechta kitoblar chiqarishga ulgurgan ekan. O'sha kitoblarini menga sovg'a qilib ketgan. O'sha paytlar rosa xursand bo'lganman. Boshim osmonga yetgan. O'zim kim endi sanatoriygacha yo'qlab boradi ustozini. Hozir o'ylab ko'ring, yo'qlab bormaydi. Yaqinda Imom Buxoriy ordeni bilan mukofotlandilar. Birinchi bo'lib muftiyimiz mukofotlandilar. Keyin boshqa 4 ta imom ham shular qatori mukofotlanishdi. Juda ham boshim osmonga yetdi o'shanda. Nima telefon qildim, tabrikladim Abduqahhorni. Juda ham xursandman, yutuqlaringizdan xursandman Abduqahhor deb aytdim. Ular ham o'z navbatida o'zlarini yaxshi gaplarini bildirdilar. Bu bizani shu Hoji onaga, Madina opaga e'tirofimizni bizga ta'lim berganlar. Ustozimiz Madinaxon Hoji onaning dardlariga shifo bersin, olayotgan muolajalarni Alloh shifo qilsin. Ustozni Alloh hamma yaxshiliklarda o'zi davomli qilsin, duolarni ijobat qilsin, bayramlarni muborak qilsin. Allohumma solli va sallim va barik alayhi.
jodi rozi qilganlarni, shogirdlarni umri uzoq bo'ladi, rizqi baland bo'ladi. Hammanglarni umringizdagi, rizqingizdagi, ilmingizdagi, kasb-boringizga baraka bersin ilohim. Shunaqa bayram, rahmat. Rahmat. Rahmat kattakon. Avvalambor Mufti hazratlarini nomlaridan, so'ng Abduqahhor qozi domlamizning nomlaridan sizga assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuhu. Sizni endi bu jamiyatga, elga, yurtga, aziz farzandlarimizga ko'rsatgan xizmatlaringiz juda cheksiz. Ularga ilm berdingiz, ta'lim berdingiz, tarbiya berdingiz. Uzr so'raymiz, bayram munosabati bilan ziyoratingizga keldik. Ziyoratimizni ham qabul qilasiz. Keyin o'sha rahbariyat tomonidan bir tashakkurnoma bor. Shuni men endi rahbarlar nomidan sizga topshirmoqchiman. Bu shahar bosh qozisi Abduqahhor domlamiz shaxsan o'zlari sizga tashakkurnoma bildirib, barakalla, bir qutlab bir voy barakalla. Rahmat. sizga alohida mana yozdirib o'zlari tabriklab berib qo'ying nomimizdan deb. Rahmat. Rais bobo, rahmat. Kasb bayramlari muborak bo'lsin. Toshkent shahar bosh imom xatiblari Abduqahhor domla tabriklar bayram bilan salomlar aytib qabul qilasiz salomlarni. Assalomu alaykum. Bir tashakkurnoma shuncha yil yurtimiz yoshlarga, farzandlarga ta'lim berganingiz uchun bir e'tirof ma'nosida sizni tabriklab keldik. Marhamat, qabul qilasiz. Ustoz nomlaridan. Ayyomlar muborak bo'lsin. Bu Toshkent shahar bosh imom xatibi Abduqahhor domlaning nomlaridan sizga, Abduqahhor domla Yunus domlaridan bir tashakkurnoma mana sizga qabul qilib olasiz. 50 yoshi bo'lganlar. Maşallah. Qaysi yillar? 2008da adalari bor edilar. Ha. Ustoz va murabbiylar kuni munosabati bilan bugun Chilonzor tumani imom domlalarimiz marhum ustoz shayximiz Abdurazzoq Yunusov hazratlarini xonadonlariga kirib, farzandlarini bir ziyorat qilib, ustozni bir xotiralash niyatida bugun jam bo'lib turibmiz. Inshaalloh hozir Ustoz degan nom harf o'rgatishning mashaqqatini, bir hunar o'rgatishning mehnatini, hayot saboqlaridan ta'lim berishning samarasini ifoda etadi. Ustozlarimizni qadrlaylik. Bu esa ilmimiz ziyoda bo'lishiga, umrimiz sermazmun va barakali o'tishiga xizmat qiladi. Yana bir bor muallimlarimizni 1-oktyabr o'qituvchi va murabbiylar kuni bilan tabriklaymiz. Mashaqqatli va sharafli faoliyatingizga zafarlar va omadlar tilab qolamiz. Xayr, omon bo'ling.